Obunachilar, assalomu alaykum. Xayrli kun. Do'stlar, videoni ko'rayotgan bo'lsangizlar, o'tkazib yubormanglar. Bittadan like deb bosinglar, подписаться esdan chiqmasin. Husayn kanalida final boshlanmoqda, do'stlar. Boshqa kanallarni ko'rdingiz. Gapirib o'tirishim shart emas. 200 ming, 300 mingga Malibu 2 Gentra'larni bosib tashlashgan. Lekin Husayn kanalida atigi 100 ming so'm evaziga Malibu 2 Gentra va 3 ta Spark'ning egasi bo'lishingiz mumkin. Oldinlari ko'rdingiz. Nechtadan nechta oilalar 100 mingga Range Rover yutishdi. Tuscany, Tracker, Malibu, Kia'larni yutib tashlashdi, do'stlar. Navbat sizniki. Bosinglar gaziga. Mashina topshirgan videolarimiz mana tepada, ko'rdingizmi? Nechta oilani mashinalik qildik. Bosinglar gaziga. Allohga tavakkal qiling. Xullas, bilet narxi qimmat emas. Bilet narxi arzongina, hamyonbop. 100 mingga qorin to'ymaydi. Lekin siz Malibu 2 ning egasi bo'lishingiz mumkin. Bilet narxi 100 ming so'm, 700 rubl, 5500 tangadan. Bilet olish uchun esa ekrandagi nomerlarga, ya'ni 7996 364 0000 ga salom deb yozsangizlar, kartalari beriladi. Kartalarga pul o'tkazmasdan amalga oshirib, chek, ism, familiya, nomer qoldirasiz. Do'stlar, yangiligimiz bor, videoni o'tkazib yubormanglar. Mashinani ichini ko'ringlar. Videoni oxirida zo'r yangiligim bor. Obunachilar, 100 mingga bu mashina, voy dod. Mazza qilib minasiz-ku, 100 mingga nima beradi hozir? Qorin to'ymaydi. Tavakkal qiling. O'sha 100 ming cho'nchakda ham tushib qoladi. Mana bu 20 million pul. Xullas, 30 million bo'lishi kerak edi bu. 20 million pul. Mini turimizda. Mini turni finali bugun, do'stlar. 30 nechta bilet qoldi. Hozir tugaydi va finalni boshlaymiz. Minasiz inshaalloh. Ota-onangizni, oilangizni mindirib, Xudo xohlasa, bosinglar gaziga. Atigi 100 mingga berib yuboramiz. Gentra va 3 ta Spark ham bor. Do'stlar, oxirgi 49 ta bilet qoldi. 10 ta xarid qilasiz, bitta qo'shib beramiz. Tamom, shu bilan ertaga kechga final yoki bugun kechga final. Men finalga mutlaq tayyorman. Bilet qimmat emas, arzon narxga. Qanchalik biletlar soni ko'p bo'lsa, shunchalik imkoniyat ham zo'r bo'ladi. Buni mendan ham juda ham yaxshi bilasiz. Har bitta bilet bu imkoniyatdir. Shoshiling, mashinalarni mazza qilib yuting. Biz esa uyingizga chiroyli qilib, to'yu tomosha qilib olib boramiz. Bosinglar gaziga, omadingizni bersin. Tavakkal qilishdan qo'rqmanglar. Omad.